toshkent viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan olmaliq shahrida joylashgan mineral o'g'itlar ishlab chiqarish korxonasida favqulodda vaziyatlarni oldini olish va oqibatlarini bartaraf etishga qaratilgan o'quv amaliy taktik mashg'uloti o'tkazildi tadbirda dastlab maxsus asbob anjomlarning ko'rigi o'tkazilib ishtirokchilarga o'quv mashqi jarayonidagi vazifalari belgilab berildi shuningdek soha xodimlarining favqulodda vaziyatlarda to'g'ri harakat qilishi bosqichma bosqich bozgıç o'tkaziladigan mashqlar rejasi belgilab olinib mashg'ulotlarga start berildi dastlab shartli ravishda obyektda yong'in kelib chiqqandan keyin ishchi va xizmatchilarni evakuatsiya qilish yong'inni o'chirish hamda jabrlanganlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish bo'yicha tezkor harakatlar amalga oshirildi mashg'ulotlar jarayonida har bir qutqaruvchi tomonidan bajarilgan taktik texnik tayyorgarlik ishlari real vaziyatga yaqinlashtirilgan holda amalga oshirildi mashg'ulotlar yakunida bajarilgan ishlar muhokama qilinib kelgusida kelib chiqishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarning oldini olish va uning oqibatlarini bartaraf etish borasida muhim vazifalar belgilab olindi